Assalomu alaykum, barchaga xayrli tong. Bugungi mavzuyimiz subsidiya haqida bo'ladi va mana shu mavzuga oid savollarga javob berib o'tamiz. Birinchi savolimiz: subsidiya asosida uy-joy olish uchun oylik ish haqi qancha bo'lishi kerak? Subsidiya olishning asosiy shartlaridan biri oylik ish haqining belgilangan miqdordan kam yoki ko'p bo'lmasligi hisoblanadi. Bunda oylik ish haqi Qoraqalpog'iston Respublikasi va viloyatlarda 2.646.000 so'mdan 7.840.000 so'mgacha, a Toshkent shahrida esa 2.646.000 so'mdan 9.014.000 so'mgacha bo'lishi kerak. Agar sizning oylik ish haqingiz mazkur miqdorlarga yetmaydigan bo'lsa, siz istalgan boshqa qarindoshingizni oylik ish haqini qo'shgan holda subsidiya uchun ariza berishingiz ham mumkin. Subsidiya olish uchun arizalarni istalgan davlat xizmatlari markazlari orqali yoki yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali mustaqil topshirishingiz mumkin. İkinci savol: subsidiya ta'mirlanmagan uylarga ham beriladimi? Albatta, uy-joy ta'mirlanmagan uylarga ham beriladi. Buning birgina sharti uy-joy xonalarga ajratilgan va ta'mirga tayyor holatda bo'lish kerak. Umuman subsidiya ajratilgandan so'ng, uni ajratish to'g'risidagi xabarnoma 4 oy davomida amal qiladi. Mazkur muddat davomida siz subsidiyaga uy-joy sotadigan firmani topgan holda uyni rasmiylashtirishingiz kerak. 4 oy o'tganidan so'ng subsidiya ajratish to'g'risidagi xabarnomaning muddati tugaydi va bu asosida subsidiya ajratilmaydi. Yoki oldindan to'lov qilib kelayotgan uy-joyingiz bo'lsa, mazkur uy-joyning qolgan summasini ham o'sha subsidiya ajratish to'g'risidagi xabarnoma asosida to'lab yuborishingiz mumkin. 3-chi savol: propiskasi bo'lmagan joydan subsidiya olsa bo'ladimi? Umumiy qoidaga ko'ra, subsidiya faqat doimiy propiska asosida yashaydigan joydan beriladi, lekin bir hudud doirasida, masalan, Samarqand viloyatidagi bir tumandan boshqa bir tumanda, aytaylik Oqdaryo tumanida yashayotgan fuqaro Samarqand shahridan subsidiya asosida uy-joy olishi mumkin, lekin Samarqand viloyati yoki Jizzax viloyati yashaydigan fuqaro Toshkent shahridan yoki Toshkent viloyatidan subsidiya asosida uy-joy olishi mumkin emas. İstisno holat mavjud, ya'ni Toshkent shahrida yashayotgan fuqarolar subsidiya asosida uy-joyni Toshkent viloyatidan ham olishi mumkin. 4-chi savol: ipoteka kredit to'layotganlarga soliq imtiyozi mavjudmi? Ha, mavjud. Soliq kodeksiga ko'ra ikki toifadagi shaxslarga ipoteka kreditiga yo'naltirilgan mablag'lardan daromad solig'i undirilmasligi belgilangan. Ulardan birinchisi subsidiya asosida uy-joy olgan fuqarolar, ikkinchisi esa har qanday kredit bo'yicha uy-joy olgan yosh oilalar hisoblanadi. Qonunchilikka ko'ra yosh oila deyilganda er va xotinning har ikkisining 30 yoshgacha bo'lgan oilalar tushuniladi. Bunda soliq imtiyozi ipoteka kreditiga yo'naltirilgan mehnatga haq to'lash eng kam miqdorining 80 baravarigacha bo'lgan summada, ya'ni bugungi kunda 78.400.000 so'mgacha bo'lgan mablag'lardan undirilmaydi. Bu degani, masalan, siz 1 yil davomida 78.400.000 so'm kreditga yo'naltirilgan bo'lsangiz, yil oxirida uning 12%ini, ya'ni 9.408.000 so'm mablag'ni deklaratsiya to'ldirgan holda soliq organlaridan qaytarib olishingiz mumkin. Bugungi savol-javoblarimiz shulardan iborat edi. Omon bo'ling.